Harbiy imtiyozga ega bo'la turib, oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kira olmagan yoshlar norozi bo'lib, davlat test markazi binosi yonida yig'ilishdi. Buni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabar, suratlardan ham bilish mumkin. Avval ham ushbu mavzuga to'xtalganda, harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega abituriyentlar ro'yxati tegishli vazirlik va idoralar tomonidan qayta ko'rib chiqilayotgani haqida xabar berilgandi. Xo'sh, unda nega yana abituriyentlar norozi? Muxbirimiz vaziyatga oydinlik kiritdi. Xabaringiz bo'lsa kerak, joriy yilning oktyabr boshida Davlat test markazi binosi oldida harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega bo'lgan abituriyentlar yig'ilib, ularga berilgan imtiyoz tanlov jarayonida qo'llanilmaganligi bo'yicha e'tirozlar bildirishgan edi. Davlat test markazi mutaxassislari tavsiyanomaga ega abituriyentlarning ro'yxati tegishli vazirlik va idoralar tomonidan ko'rib chiqilishi va bunga albatta vaqt kerakligini ta'kidlab, tushuntirish ishlarini olib borishgan. Turli viloyatlardan kelgan abituriyentlar bu yerda Aşağı barchamizni muammoimiz shunday iboratki, harbiy qism qo'mondonligi tomonidan mana buni tavsiyanoma berilgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2012 yil 31 maydagi PQ 765 sonli qaroriga muvofiq. Bu yerda bizni muammoimiz shunday iboratki, bu qism qo'mondonligi tomonidan berilgan tavsiyanomani Davlat test markaziga biz taqdim qilganmiz hujjatlarni topshirish jarayonida. Muammo shundaki bizni tavsiyanomamiz tasdiqlanmagan. Davlat test markazi bizga hozir shunday javob beryapti. Biz o'sha imtiyozi tasdiqlanmagan abituriyentlarni boshdan, ya'ni vazirliklardan tasdiqlatib oldik qaytadan va uni Vazirlar Mahkamasiga, qabul komissiyasiga taqdim qildik. O'sha yerdan bizga tasdiqlab berishgandan keyin biz e'lon qilamiz deyapti. Bu gapga hozir 2 hafta bo'ldi hozir. Bugun ham ushbu masala yana kun tartibidan o'rin oldi. Abituriyentlar Davlat test markazi binosida va yoshlar ijod saroyida mutasaddilar bilan uchrashib, savollariga javob oldilar. Tavsiyanoma bilan, demak, Davlat test markazi maxsus bazasiga kiritilgan. Maxsus bazada kiritilgandan so'ng bu yoqda, demak, qaysi tekshiruvlar, ekspertiza jarayonida 15 mingdan oshiq abituriyentlar murojaat qilgan bo'lsa, 11 mingtasiga xulosa, demak, haqiqiy bu degan mazmunda kelgan. Shu 11 mingta abituriyentlarimiz imtiyozi qo'llanilgan, qolgan toifalarning qo'llanilmagan. Yani qo'llanilmagan toifangizda sizlarniki ham bor. Shundaymi? Bu yerda demak 1800 yaqin edi mana oxirgi bilishimda. Shuning ichidan ham yana 400 nafardan oshig'i bu haqiqiy emas deb topildi. Bu masala demak vaqt talab qiladigan masala. Mutaxassislar yoshlarga mas'ul vakolatli organlar hujjatlarini, ya'ni abituriyentlarning pasport seriyasi va raqami, tavsiyanoma bilan bog'liq ma'lumotlarni ko'rib chiqayotganliklarini bildirishdi. Tavsiyanomani seriyasi bilan nomerini kiritmayapti-da. Aniq vayenni bilet nomeri bilan seriyasini kiritganlar bor. Pasportini seriyasi bilan nomerini kiritganlar bor. Muammolarning asosiy sababi oldingi yillarda, ya'ni operator tomonidan qabul qilingan, operator uni kiritgan. Hozir abituriyent o'zi kiritayotganligini sababli bir xilla oxirgacha tushunmasdan uni kiritib yuborgan yoki bo'lmasam harbiy farzandi o'sha tegishli vazirlik idoradan o'zi kiritib beradi. Bizga hech narsa abituriyent yuklamaydi. Lekin harbiy tavsiyanomani o'rniga harbiy farzandi tavsiyanomasini yuklaganlar bor. Ta'kidlanganidek, ayni paytda davlat komissiyasining tegishli qarori qabul qilinganidan so'ng qo'shimcha ma'lumot berilib, abituriyentlar shaxsiy kabinetlari orqali natijalarni bilishlari mumkin. Demak, yana yoshlar biroz muddat kutishlariga to'g'ri keladi.